hafızlarımız mana shunaqa qangi bir uchrashuvlarga kelishganda ko'pchiliklar shu ustozlarga yo savol berishmaydi yoki o'zlarini esiga kelmaydi. Har bir narsani ustozi bo'ladi. Albatta. Ustoz ko'rmagan shogirdni har maqomga yo'rg'alar. Har maqomga yo'rg'alar deganidek, hammamizda ustozimiz bor. Buni masalan tan olmaydigan odam o'zi, menimcha o'sha shogirdan bo'lmaydi, ha. Chunki har bir narsani o'rgatdi. Birinchi ustozimiz shu otalarimiz tetapoya qilib bizni yurishga o'rgatsa, kimdir bizni masalan taom qilishga o'rgatadi. Lekin bizni mana shu hayotda o'rnimizni topib, shu kasb orqali yaxshilik qilib yurish uchun bo'ladigan ustozlarimiz eng asosiy ustoz hisoblanadi. Shuning uchun elimizda ham, yurtimizda ham ustoz otangdek ulug' degan. Men ustozlarimizga kelsak, ilk bor ustozim bobom bo'ladilar. Marhum Jo'raboy Yo'ldoshev degan ham sozanda, ham xonanda, ham bastakor edilar. Qo'llarimga asbob berib, shuni mana bunda bu bunday bo'ladi, bunday bo'ladi deb. Ular olamdan o'tib ketgandan keyin menga ustozim, padar buzurg'larimiz, O'zbekiston bastakorlar uyushmasining a'zosi bastakor Tursunboy Jo'rayev ustozlik qildilar. Ulardan tashqari mana elimiz, yurtimiz ardog'idagi barcha san'atkorlarni ustoz deb bilaman. O'zimga o'zimdan yosh ulug'larni, O'zbekiston xalq hofizi Mahmudjon Yo'ldoshev, jumladan bizni eng bir kuylarini, qo'shiqlarini yaxshi ko'rib aytadigan xonanda Kamolat 89 ko'rigini mutlaq g'olibi Muhammad Karim Soyipov, qolaversa mana shu hamma ustozlarimiz shu qo'shiq yo'nalishida aytiladigan hofizlarning hammasi borki, men o'zimni ustoz deb hisoblayman. Nimagaki o'shalarni har bitta qo'shiqlarini eshitib o'rganib, shularga ergashib, shularga o'xshamoqchi bo'lib san'atkorlikni boshlaganmiz. Endi ular tomonidan aytilgan nafaqat qo'shiq, balki ular tomonidan aytilgan birgina o'g'it ham masalan ularni ustozlik darajasiga yetkazadi. Insonlarda qaysi bir xislatlarni qadrlaysiz? Qaysi bir ana o'sha xislatlarga ega bo'lishga harakat qilasiz o'zingiz bir xonanda sifatida? Insonda eng qadrlaydigan narsa eng avvalo poklik va soflik. Bizda mana musiqa terminida falsh degan narsa bor. Falsh degani bu sozda ham quloqingizga yoqimsiz eshitiladigan narsa. Aldov, yolg'on degani. Bunaqa narsa yo'q bu yerda. Bilmasdan bosib yubordi, bilmasdan xato qilib qo'ydi-ku. Insondagi o'sha falsh, yolg'on, laganbardorlik boshqasi hammasi falshga kiradi. Biz san'atkor til bilan san'atni eng yaxshi ko'rgan insondagi soflik va poklik.